Ассаламу алейкум. Этого телеканалда яңгеликләр информацион дастуры. Студияда Гүлзәр Абдуллаева. Joriy yilning 18 yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti maslahatchisi Xudoybergenov Tursunxon Aydarovich rahbarligidagi ishchi guruh 50qala tumaniga tashrif buyurdi. Bundan maqsad yoshlarning bugungi faoliyati va qiziqishlari bilan yaqindan tanishish, ularni qiynayotgan muammolarni aniqlash va hal qilishdir. Davlatimiz rahbari 2019 yilning 27 dekabrdagi yoshlar bilan uchrashuvi yoshlar hayotida yana bir yangi sahifa ochdi. Darhaqiqat bugungi kunda mamlakatimizda olib borilayotgan barcha sohalardagi tub o'zgarishlarning negizida yoshlarning bandligini ta'minlash, ularni YouTube kadr qilib tarbiyalash maqsadi turibdi. Bugun 50qala tumaniga tashrif buyurgan ishchi guruh hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi fidoyi yoshlari otryadi ham 50qala tumani yoshlari bilan yaqindan tanishish, o'zaro fikr almashish va takliflarini o'rganishni maqsad qildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti maslahatchisi Xudoybergenov Tursunxon Aydarovich rahbarligidagi mazkur ishchi guruh tarkibida prezident maslahatchisi o'rinbosari Alisher Usmonov, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi Qahramon Sariyev, tuman hokimi Saidamas Saidalimovich Avezov, O'zbekiston Respublikasidan tashrif buyurgan 20 ta vazirlik va idoralar vakillari har bir manzilda yurtimizda yoshlarga qaratilgan e'tibor va ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash borasida amalga oshirilayotgan keng islohotlar haqida alohida ta'kidlab o'tdilar. Ular dastavval tumandagi tadbirkorlik subyektlari faoliyati hamda tadbirkorlik sohasida o'zining ish faoliyatini olib borayotgan yoshlar bilan yaqindan tanishdi. Ilk manzil Qilchinoq ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan Chamantex mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli tikuvchilik sexi faoliyati bilan tanishish barobarida yoshlar o'zlari bilan tengdosh tikuvchi qizlar bilan tajriba almashdi. Ma'lumot o'rnida ushbu tikuvchilik sexi o'z faoliyatini 2019 yilning oktyabr oyida boshlagan bo'lib, ayni paytda mahalliy 120 nafar xotin-qizlarning bandligi ta'minlangan. Uyda ishsiz o'tirgandik. Mana shu sex ochilib, ish bilan ta'minlandik. Hozirgi kunda ish bilan ta'minlanmoqdamiz. Maoshlarimizni o'z vaqtida olamiz. Tikuvchilik bilan shug'ullanamiz. Hozir prostina podadanlik tikyapmiz. Men o'zim kuniga 25-30 tadan tikyapman. Prostina podadanlik tikyapmiz. Prezidentimizga rahmat. Ishimiz juda ham maroqli. Darhaqiqat, mamlakatimizda tadbirkorlik faoliyatini boshlash istagi bo'lganlarni qo'llab-quvvatlash, ayniqsa yoshlar bandligini ta'minlash ijtimoiy-iqtisodiy taraqqiyotning ustuvor yo'nalishlaridan biri, xalq turmush darajasi va sifatini yuksaltirishning muhim sharti sifatida belgilangan va bu borada jadal ishlar amalga oshirilayotir. Guruh a'zolari va fidoyi yoshlar otryadining navbatdagi manzili Sarabiy ovulidagi yosh tadbirkor Oxunjon Yavkachevning Sarabiy tekst tikuvchilik va paypoq ishlab chiqarish sexi bo'ldi. Yosh tadbirkor yoshlar kelajagimiz davlat dasturi asosida o'z tadbirkorlik faoliyatini boshlagan edi. Bugungi kunga kelib u tashkil etgan sexda 30 nafar yoshlar ish bilan ta'minlandi. Sex faoliyatini yaqindan kuzatgan fidoyi yoshlar guruhi o'z tengdoshining ishlariga qiziqish bildirdi hamda o'zaro fikr almashdilar. Shuningdek, ushbu sex yonida joylashgan Sarabiy innovatsion avtomaktabi ham ishchi guruh a'zolari va yoshlarning e'tiboridan chetda qolgani yo'q albatta. Mazkur avtomaktabda 25 ta ish o'rinlari yaratilib, zamonaviy avto o'quv jihozlari bilan ta'minlangan muassasada 2 smenada 150 nafar o'quvchilarga dars o'tish imkoniyati mavjud. Avtomobil boshqarish guvohnomasini olish arafasida turgan yoshlar bilan o'zaro muloqot juda qiziqarli tarzda bo'lib o'tdi. Tadbirlar davomida Amirobod ovul fuqarolar yig'ini hududida istiqomat qiluvchi usta hunarmand Ramanberdi Jabbarovning xonadoniga guruh mas'ullari va fidoyi yoshlarning tashrifi o'ziga xos tarzda o'tganligini ekraningizdagi tasvirlaringizdan ham yaqqol ko'rishingiz mumkin. Usta hunarmand qadimiy an'analarimizni davomchisi, u tikayotgan va milliy liboslar ko'rgazmasi yoshlarda katta taassurot uyg'otganligi sababli ular ushbu qadimiy va milliy bosh kiyim hisoblanuvchi cho'g'ir maning tayyorlanish jarayoni bilan ham tanishdilar. Yerni olgandan keyin osha boshladi. Osinadi. Aha. Osangandan keyin hafta 10 kun ichida shunday qoladi. O'ziga xos tarzdagi navbatdagi manzil Amirobod ovul fuqarolar yig'ini hududidagi gidroponika texnologiyasi asosida 4 gektar maydonda barpo qilingan Agro Exim Gold mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli issiqxona bo'ldi. Loyiha qiymati yiliga 750 tonna sabzavot mahsulotlarini yetishtirish quvvatiga ega.
Issiqxonada mavsumiy 80 nafar, doimiy 50 nafar xotin-qizlar ish bilan ta'minlangan. Faol yoshlarga issiqxonada pomidor, bodring kabi sabzavot mahsulotlarini yetishtirish texnologiyasi va jarayonlari to'g'risida batafsil ma'lumotlar berildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori o'rinbosari Erkin Yo'ldoshev rahbarligida Qoraqalpog'iston Respublikasi va 50qal'a tuman prokuraturasi xodimlari Navoiy ovul fuqarolar yig'ini hududidagi Nurummat Matqurbonov parrandachilik xo'jaligining ish faoliyati bilan tanishdilar hamda parrandachilik sohasi bo'yicha tumanda faoliyat olib borayotgan boshqa parrandachilik xo'jaliklarining yutuqlari haqida ham to'xtalib o'tdilar. 50qal'a tumanida joylashgan Nurmat Qurbonov fermer xo'jaligida hozirgi kunda 30 nafar ishchi o'rni yaratdik. Bu yerda parrandalar soni 45 ming bosh bo'lib, hozirgi kunda xalqimizni tuxum va tovuq go'shti bilan ta'minlab turibmiz. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori o'rinbosari Erkin Yo'ldoshev rahbarligida prokuratura xodimlari Elobod mahallasi g'allachilik klasteri mas'uliyati cheklangan jamiyatida yangidan tashkil etilgan un tegirmoni, non va makaron ishlab chiqarish faoliyati bilan ham tanishdilar. Ushbu klaster bugungi kunda xalqimizga sifatli un va makaron mahsulotlarini yetkazib bermoqda. Hududlarda olib borilayotgan bunday uchrashuvlar yoshlarda tadbirkorlikka qiziqish uyg'otish barobarida ularning takliflarini o'rganishlari uchun ham xizmat qilmoqda desak adashmagan bo'lamiz. Bu kabi uchrashuvlar tumanning boshqa hududlarida ham bo'lib o'tdi. Bu haqda navbatdagi dasturlarimizda batafsil to'xtalib o'tamiz. Kuni kecha 50qal'a tuman markazidagi madaniyat saroyi binosi oldi odamlar bilan gavjum bo'ldi. Sababi vatanparvarlik oyligi doirasida shimoliy g'arbiy harbiy okrug qo'shinlar qo'mondonligining harbiy chiqishlari va ko'rgazmali tadbirlari bo'lib o'tdi. Hozir shu haqida. 14-yanvar vatan himoyachilari kuni yurtimizda umum xalq bayrami sifatida keng nishonlanib kelinmoqda. Shu jumladan 50qal'a tumanida ham ushbu sana munosabati bilan harbiy parad bo'lib o'tmoqda. Erta tongdan 50qal'a tumaniga yetib kelgan harbiy xizmatchilar aholiga xushkayfiyat ulashish, umumxalq bayramiga aylangan vatan himoyachilari kuni shukuhini tarqatishni maqsad qildi. Ko'zlarida quvonch bilan harbiylarni qarshi olayotgan yoshlar, harbiy akalariga bo'lgan qiziqishlarini yashira olmayotgan bolajonlar mehmonlarni peshvoz kutib oldi. Shimoli g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi tashabbusi bilan o'tkazilgan mazkur tadbirda yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash hamda aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib etishga qaratilgan mana shunday tadbirlarning ahamiyati haqida to'xtalib o'tildi. Muhtaram Prezidentim Shavkat Mirziyoyev Mirziyoyevich tomonidan 2020 yil 10-yanvardagi Xavfsizlik kengashi yig'ilishida, ya'ni biz yoshlarga bo'lib o'tgan ishonchlarni oqlash maqsadida mana bizning harbiy okrug, Shimoli g'arbiy harbiy okrugi boshchiligida vatanparvarlik karvoni o'tkazilmoqda, vatanparvarlik karvoni aksiyasi o'tkazilmoqda. Bu aksiyada biz har bir tumanlarga borib, o'zimizning harbiy chiqishlarimiz, harbiyga bo'lgan qiziqishlari, ya'ni uyushmagan yoshlarga o'zimizning harbiy chiqishlar bilan qiziqishlari, vatanparvarlik tuyg'usi, ya'ni vatanga bo'lgan sadoqat, unga bo'lgan ishonch, harbiylikka bo'lgan ishonchni oshirish, ya'ni biz harbiy xizmatchilarda, nafaqat harbiy xizmatchilarda, biz yoshlarda bo'lgan ishonchimizni, vatanga bo'lgan mehr va muhabbatimizni o'z chiqishlarimizda ko'rsatib, ularga tadbirlarimizni o'tkazib kelmoqdamiz. 50qal'a tumanida harbiy vatanparvarlik karvoni birinchi marta mehmon bo'lmoqda. Vatanni aytganlardek faqat mardlar qo'riqlaydi. Bizning ota-bobolarimiz mana 2. jahon urushida qatnashgan vaqtlarda ham o'zining qahramonliklarini ko'rsatgan. Yosh sportchi Jumanazar va Latofat ham bunday tadbirga birinchi marta qatnashmoqda. U ushbu bayram tadbirida sportning an'anaviy karate do turi bo'yicha chiqishlarini namoyish etdi. 50qal'a tumanimizga vatanparvarlik karvoni yetib keldi. Bu bayram juda ham zo'r bo'lyapti. Harbiy vatanparvarlarning chiqishlari juda ham zo'r bo'lyapti. Bu tadbirda menga yoqqan jihati Temuriylar maktabining chiqishlari yoqdi. Bu tadbirda o'z chiqishlarimizni namoyish qildik va tadbir juda ham zo'r bo'lyapti. Bizning tumanimizda bunday
tadbirlar yanada ko'proq bo'lishini xohlaymiz. Shuningdek, tadbir davomida yangragan jangovar tarzidagi kuy va qo'shiqlar tomoshabinlarga vatanparvarlik ruhiyatini bag'ishladi. O'tkazilgan mazkur tadbir doirasida sport musobaqalari ham tashkil etilib, yoshlar arqon tortish, tosh ko'tarish, o'q uzish kabi sport turlari bo'yicha bellashdilar. Hamda g'oliblar Shimoli-G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligining faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Bugun bo'lib o'tgan tadbirda sport musobaqalari tashkil etildi. Men shu arqon tortish bo'yicha qatnashdim va birinchi o'rinni oldim. Bo'lib o'tgan tadbir bizga juda katta taassurot uyg'otdi. Bunday tadbirlar tumanda ko'plab bo'lishini xohlaymiz. Bugun 50qala tumaniga vatanparvarlik karvoni yetib keldi. Bu karvonning yetib kelishidan maqsad biz yoshlarni vatanga bo'lgan muhabbat, mehrni uyg'otishdadir. Bugun bu tadbirimizda men o'q otish musobaqasidan faxrli birinchi o'rinni oldim tuman bo'yicha. Mening bu natijaga erishishimda maktabimiz 13 sonli maktabimiz o'qituvchisi Alimov Ataxon akaning o'rni juda katta. Bo'lib o'tgan tadbir bizda chin ma'noda vatanga bo'lgan mehr, undagi har bir qarichini avaylab asrash, sadoqatga mehr uyg'otdi. Shundan so'ng harbiy vatanparvarlik karvonlari Qoraqalpog'iston Respublikasining boshqa tumanlariga ham yo'l oldi. Mana bugun tosh ko'tarish musobaqasida faxrli birinchi o'rinni oldim. 16 kilolik tosh ko'tardim. Bunda mening ustozim Qutlumurod akang o'rni juda katta. Shu bayramda ruhlangan holda men ham harbiy sohani tanlashga qaror qildim va kelajakda harbiy bo'lmoqchiman. Vatanparvarlik ayligi bo'yicha O'zbekiston qurolli kuchlarining ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Mana bizning maktabimizda sport o'yinlariga aktiv qatnashib, Ataxonov og'abekimiz tosh ko'tarish bo'yicha birinchi o'rinni egalladi. Mana bu o'quvchilarimizga vatanga muhabbat, ko'taringi ruhda bo'lib, harbiychilik sohasiga qiziqish juda ortdi. Mana shu bayram bilan hammani tabriklayman, kelgusida o'quvchilarda, ishlarda o'quvchilarimizga, yoshlarga muvaffaqiyat tilayman. Mamlakatimizda yoshlar va ularning taqdiri davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Chunki kelajak hayotimizni hal qiluvchi kuchi ham bu yoshlardir. Shu ma'noda mamlakatimizda yoshlarga qaratilayotgan e'tibor nafaqat moddiy va ma'naviy tarafdan, balki ularning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish, huquq va manfaatlarini himoya qilishga yo'naltirilayotgani bilan ham ajralib turadi. Muntazam ravishda o'tkazib kelinayotgan hokim va yoshlar uchrashuvi ham aynan shu maqsadga yo'naltirilgan. 2020-yil kirib kelishi bilan yangi rejalar, yangi maqsadlar sari qadam qo'yar ekanmiz. Avvalo xalq farovonligi va tinchligi, yurt obodligi ezgu maqsadlarimizning poydevoridir. Sir emaski, hozirgi kunda mamlakatimizda yoshlar masalasiga alohida e'tibor berilib, muhtaram prezidentimiz boshchiligidagi 2019-yil 27-dekabr kungi yoshlar bilan uchrashuvda 2020-yil yoshlar siyosatda tub burilish yili bo'lishini ta'kidlab o'tgan edi. Shu munosabat bilan 50qala tumanidagi barcha sektor rahbarlari tumandagi yoshlar muammolarini o'rganib, amaliy yordam berish ishlarini olib bormoqda. 50qala tumani hokimi Saidamat Saidalimovich Avesov va O'zbekiston Respublikasi prezidenti Xalq qabulxonasi 50qala tuman bo'lim mudirasi Anajon Razzakovalar joriy yilning 16-yanvar kuni Guldursun ovul fuqarolar yig'ini hududidagi 13-chi sonli umumta'lim maktabida yoshlar bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvda mutasaddi korxona, tashkilotlar va muassasalar rahbarlari, ovul fuqarolar yig'ini faollari, shuningdek tadbirkor yoshlar, sport musobaqalarida g'oliblikni qo'lga kiritgan yigit-qizlar va shu yerlik yoshlar ishtirok etdi. Tadbirda tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Avezovning yoshlar hayotiga oid o'nlab yo'nalishlar bo'yicha tumanda olib borilayotgan ishlar, oldimizda turgan muhim vazifalar haqida so'z yuritdi. Ochiq muloqot tarzida tashkil qilingan uchrashuv qizg'in bahs-munozaralarga boy bo'ldi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, ozod va obod yurtimizda yaratilayotgan sharoitlardan unumli foydalanib, egallagan bilim va ko'nikmalarni amaliyotga joriy eta olish yetuk tajribali mutaxassis bo'lishning eng birinchi qoidasi ekanligi barchamiz uchun muhim ahamiyatga ega. Shuningdek, yoshlarga oid davlat dasturida ko'zda tutilayotgan maqsad va vazifalar, ayni kunlarda amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan yangiliklar ochiq muloqotlarda bayon etildi. Ta'lim tizimida olib borilayotgan, xususan oliy ta'lim yo'nalishlarida amalga oshirilayotgan islohotlar, tadbirkorlik faoliyatini qanday qilib amalga oshirish kabi mavzulardagi savollarga mutaxassislar atroflicha javob berib o'tishdi. Respublikamizda yoshlar kelajagi
Yangimiz davlat dasturini qabul qilingani bu yo'nalishda olib borilayotgan islohotlarning salmog'ini oshirishga xizmat qilayotgani bilan ahamiyatlidir. Yoshlar tomonidan bildirilgan fikrlarda o'qish, sport, obodonlashtirish, tadbirkorlik bilan bog'liq mavzular ilgari surildi. Ushbu yo'nalishlarda ko'rilayotgan chora-tadbirlar to'g'risida zaruriy ma'lumotlar berilar ekan, yoshlar oldida turgan muhim vazifalar, ya'ni o'qish, bilim olish, dars mashg'ulotlarida to'liq ishtirok etish, huquq buzarlik va jinoyatchilik kabi beboshliklardan o'zini tiya bilish singari ko'plab masalalarda mulohazalar o'rtaga tashlandi. Uchrashuv davomida tuman hokimi yoshlarni o'ylantirayotgan muammolarni eshitib, ularni bartaraf etish yuzasidan mutasaddilarga zarur topshiriqlar berdi. Yigit-qizlarning bir qator taklif va tashabbuslari ham qo'llab-quvvatlanib, ularni amalga oshirish yuzasidan chora-tadbirlar belgilandi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Etibdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.